Prezidentimizning yoshlarga yer ajratish orqali ularning daromadini oshirish va bandligini ta'minlash, shuningdek, yangi yer maydonlarini o'zlashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror bo'yicha ham muayyan ishlar bajarilmoqda. Hujjat ijrosi doirasida shu yilning o'zida mahalla yettiligi tavsiyasi bilan yoshlarga tuman bo'yicha 633 gektar yer maydonlari 30 yil muddatga ijaraga beriladigan bo'ldi. Misol uchun, birinchi guruh nogironi Manzura Qulmatovaga ham 20 sotix yer foydalanish uchun ajratib berildi. Hozir u oila a'zolari bilan mehnat qilib, yaxshigina daromad ko'rmoqda. Pomidorimiz hosilga kirdi hozircha. Eng asosi ko'proq ekinimiz tarvuz hisoblanadi. Tarvuzlarimizni anchasini sotdik. Hozircha foyda ko'rdik. Ancha foyda ko'rdik. 20 millionlar foyda ko'rish mo'ljallab turibmiz. Hozirgi kunda mahallamizda umumiy yoshlarimiz soni 800 nafar tashkil qiladi. Yoshlarimizga yerlar ajratib berildi. Shulardan misol tariqasida Qulmamatova Manzuraga hozirgi kunda 20 sotik yerimiz ajratildi. Yil boshidan beri hozir daromad topib, hozir yoshlarimiz o'zini o'zi band qilgan holatda dehqon xo'jaligi bilan shug'ullanib kelmoqda. Buxurdon mahallasida yoshlarimizga jami 4 gektar 880 sotik yer ajratilib, shulardan hozir barcha yoshlarimiz dehqon xo'jaligi bilan shug'ullanib, o'zlarini oilasiga daromad olib kelmoqda. Istiqlol mahallasida yashovchi Doniyor Sulaymonov ham ilg'or, shijoatli yosh dehqonlar safida. Prezidentimiz tashabbuslari bilan bizga bu yerda subsidiya qilib yer ajratib berildi. Men ham shu yerdan 50 sotix yer olganman. Bu yerga hozirda qovun tarz ekkanmiz. Hosillarimiz yaxshi, joyida sotilyapti. Uyimizga yaxshi daromad kirgizyapmiz shuni orqasidan. Vodiydan kelgan Jamshid aka ustozimiz bizga hamma sir-asrorlarni o'rgatyapti. 25 millionlar daromad qilishdi, o'ylab turibman. Keyin o'tgagandan keyin yana orqasidan shof ham ekmoqchiman, uy ham menga daromad bo'ladi. Prezident qarori asosida hayotga tatbiq etilayotgan yangicha tizim qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirishdan sotishgacha bo'lgan zanjirni qamrab olganligi bilan yanada ahamiyatlidir. Bu orqali yoshlarning bandligi ta'minlanib, cho'ntagiga daromad, hayotiga halovat, ro'zg'origa esa baraka kirayotir. Aslida eng muhimi ham ana shunda.